Salom, do'stlar, sizlarga hammalar kattakon rahmat. Shunchaki sizlarga rahmat deb qo'yibman. Nimaga videoda boshidan qora desanglar, biz o'yinga kirib ketyapmiz, do'stlar. Xullas, video o'ta zo'r bo'lgan, narsalar juda zo'r o'yin. Bu o'yinning nomi esa Clash of Clans, do'stlar. Videoda boshidan aytishim kerak, вообще zo'r bo'lyapti videolarimiz ham. Sizlar like va obunani bosib qo'ysanglar bo'ldi. Do'stlarning ikkinchi qismini ham chiqardim mana. Birinchi qism nima haqida bo'lganligini kommentariyada yozib qoldiringlar. Men bilaman, do'stlar. Sizlar shu kanalimga kirib, sizlar birinchi qismni ko'rsanglar va like bilan obunani bosib qo'ysanglar bo'ldi, do'stlar. Meni maqsadim esa 100 mingta obunachi bo'lish, ya'ni 100k bo'lish, do'stlar. Mana Clashga ham ko'rib olyapmiz. Bismillahirrohmanirrohim deb. Kichik yana xona bo'lib qoldi. Upgrade. Yana kiryapmiz, do'stlar. Mana men, lekin men bu o'yinda, do'stlar, o'ynaganman. Sizlarga ko'rsatib berish uchun. To'g'ri bo'lsamiz, Play Market kirib qoldi, do'stlar. Chiqaylik-da. Chiq. Chiqdi, do'stlar. Parapapam. Mana meni bazam. Internet chiqib qolib mana. Mana do'stlar, meni bazam qalay? A? Hamma narsa full, do'stlar. Endi full deyish ham qiyin, lekin zo'r. Mana men yerdan ko'rib qo'yaylik. Bismillahirrohmanirrohim. Yerdan biron narsalar bor ekan. Reply ustiga bosamiz. Nima bo'pti, do'stlar? Qara. Shu narsa ekan, bo'ldi. Mana do'stlar, hozir mana shuni hammasini ko'chirib olamiz. Oho, kuchli boz ekan, do'stlar. Kuchli boz ekan, menga yoqdi lekin. Shunaqa baza men o'zimda bo'lib qolsamida, mazza. Mana. Do'stlar, hozir mana shuni hammasini ko'rib turing, yerlarda turibdi, yuqorida yerlarda turibdi daraxtlar. Ashuni hozir biz almas qilib olsak bo'ladi. Ya'ni 225 ta turibdi. Unaqa ham, ya'ni mana shular sindirsak, hammasi yig'iladi, do'stlar. Menimcha shu 70 tadan osholmasa kerak, do'stlar. Mana deb o'ylayapman. Qani? 203 ta bo'lib ketdi, do'stlar. 237 tami? Nahotki, do'stlar, shunaqa tezmi? Sizlarni omadinglar bilan men вообще bo'lib ketdi, do'stlar. Necha 270 252 ekan, do'stlar, adashib ketdim. Kutamiz, do'stlar. Like bilan bosib eshiklardan chiqib qolmasa, sal hayajonda, do'stlar. Endi bu men yangi kanal ochib o'zim yurg'izyapman. Nimaga sizlar meni videoim ko'rmayapsizlar, do'stlar? Axir men ham mehnat qilyapman. Do'stlar, dadam kelib qoldi, sizlarni hozir kelaman. Do'stlar, zerikib qolmadinglar deb umid qilaman. Dadam kelib qoladi do'stlar, eshikni ochishga to'g'ri keldi. Mana o'yinga kirib ketyapmiz. Meni akam ona qilib turadi. Yuryapti. Mana nasal qo'yapmiz biz ham. Qo'tellikda. Lekin baribir yutqazishimiz aniq do'stlar, ko'ryapsizlar. O'ta kam. Bunaqamiz. Bosib qo'ylik. Jon o'tib ketyapti do'stlar. Do'stlar, sizlar kanalga obuna, like bosib qo'yinglar, iltimos. Sizlardan iltimos qilaman do'stlar. O'zbekmiz, to'g'rimi? Like'ni bossanglar nima bo'lib qoladi do'stlar, to'g'rimi? O'zbekmiz. Поддержка qilishimiz kerak, to'g'rimi do'stlar? Like bosib qo'ysanglar, obuna bilan nima bo'lib qoladi do'stlar? Kommentariyamiz qo'yinglar. Nima bo'lib qoladi do'stlar? Nimalar kam bo'lib qoladi do'stlar? Iltimos, o'zbekda поддержка qilish kerak. Shuning uchun ham menga yordam berib tezroq 100 ga bo'lay do'stlar. Sizlardan iltimos, mana videolar chiqaryapman. Yaqinda Minecraftga ham chiqaraman do'stlar. Lekin shu like 10 ta, shu 10 tadan ko'p, shu 100 ta like yig'olmasa kerak do'stlar. 100 ta like yig'olmasa kerak. Agar 100 ta like yig'sa, men 3-qismini chiqaraman. Faqat 100 ta like yig'ib berishinglar kerak do'stlar. Mana shular shart qo'yib qo'ydim. Voy, do'stlar, yutqazib qo'yapmiz-u. Davay, o'lib ketib qoldik. O'lib qoldi do'stlar. O'lib qoldik. Hozir do'stlar chiqaman. Bir chiqildik mana. O'zimiz bazamiz qani, mana turibdi. Do'stlar, video to'xtatishimga to'g'ri keladi. O'ynadigan, yutolmadigim ekan, lekin 306 ta olmos yig'ib oldik do'stlar. Sizlarni mana shu betlar sizlar bilan Imron Minecraft bo'lyapti do'stlar. Xudo xohlasa biz ham inshaalloh 100 ga erishamiz. Men ham postimga qo'yaman do'stlar. 100 ga qo'limda olib o'tirganimni. Uning uchun sizlar like bilan obuna, kommentariyni qo'yib qo'yishinglar kerak bo'ladi do'stlar. Ko'pgina o'yinlar haqida men do'stlar sizlarga chiqaraman, xo'pmi? Sizlar xafa bo'lib qolmanglar, like bilan obunani bosib qo'yinglar. Imron FF Minecraft bo'ldi, xayr. 100 ga oz.